Assalomu alaykum. Navoiy viloyatining ijtimoiy, siyosiy hayotiga oid xabarlar tafsiloti bilan jonli efirdagi Diyor 24 informatsion dasturining navbatdagi sonida tanishtirib o'tamiz. Avval xabar berganimizdek, shu kunlarda O'zbekiston Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari viloyatimizda bo'lib turibdi. Pandemiya sharoitida tadbirkorlik subyektlarining ish jarayoni bilan yaqindan tanishish, mavjud muammolar yechimiga ko'maklashish, aholi bandligini ta'minlash borasida o'rganishlar olib borishmoqda. Ilk lavhamizda shu haqda so'z boradi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi fraksiyasi rahbari Alisher Qodirov raisligidagi ishchi guruhi Nurota tumanida ham bo'lishdi. Ishchi guruhi dastlab Chashma ziyoratgohidagi olib borilayotgan qurilish, obodonchilik ishlari bilan yaqindan tanishdi. Qayd etish joizki, yurtboshimiz 2017-yil Navoiy viloyatiga tashrifi chog'ida Nurota tumanidagi Chashma ziyoratgohi atrofini kengaytirish va obodonlashtirish, sayyohlar uchun zamonaviy mehmonxona qurish yuzasidan ko'rsatmalar bergan edi. Ana shundan keyin ziyoratgoh hududi o'zgacha chiroy ochdi, mehmonxona bunyod etildi. Chashma majmuasi hududida ichki yo'llar to'liq ta'mirlandi, zamonaviy tungi yoritgich hamda suv latoklari o'rnatildi. Shuningdek, Obida hududidagi Saidato, Domalla masjidlari ta'mirlangan bo'lsa, Chil Ustun va Panjvaqta masjidlarida, shuningdek Shayx Abul Hasan Nuriy maqbarasida ham to'liq ta'mirlash ishlari bajarildi. Muloqotlarda hududda turizmni rivojlantirish va bu boradagi mavjud imkoniyatlar tahlil etildi. Shuningdek, aholining ijtimoiy himoyasi borasidagi amaliy ishlar natijadorligiga alohida e'tibor qaratildi. Bizning tumanimizda ham kamolchilikdan chiqarish bo'yicha 800 ta quy mana shu 4 tadan barcha mana shu kamol o'yinlarga tarqatildi. Shu bilan birgalikda tadbirkorlar o'zini masaxovat pesha insonlar barcha mana shu kamolarga o'zlarini yordamlarini ayaganlari yo'q. 50 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash uchun 2 sotiqdan yer ajratildi. Og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan 67 nafar xotin-qizlarning 25 nafari ijtimoiy uylar qurilishiga ro'yxatda shakllantirildi. 21 nafari esa bandligini ta'minlashga, qolganlari kredit asosida o'zlarini, masalan, tadbirkorlik faoliyatini, hunarmandchilikni rivojlantirishga asosiy e'tibor qaratilyapti. Ishchi guruhning keyingi manzili G'ozon shahrida davom etdi. Ma'lumki, ayni vaqtda mazkur hudud marmar ishlab chiqarish borasida o'ziga xos tajribaga ega. Jumladan, Marmarobod mas'uliyati cheklangan jamiyatda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati va jahon standart talablariga javob berishi bilan alohida ajralib turadi. Ishchi guruh a'zolari pandemiya davrida mazkur korxonaning faoliyati va mavjud muammolari borasida tadbirkorlar bilan muloqotda bo'lishdi. G'ozon shaharchasida Toshkentga ishlov berishga asoslangan 37 gektarli mazkur klasterning bunyodkorlik ishlari faoliyati karantin davrida ham bir zum bo'lsa-da to'xtatilganligi yo'q. Chemsexlarda qurilish va jihozlarni o'rnatish ishlari, xarsang zaxiralarini yaratish, hududni obodonlashtirish amalga oshirilib, dastgohlarni ishlab chiqarishga moslashtirish xitoylik mutaxassislar ishtirokida olib borilmoqda. Shuningdek, marmar va granitga ishlov berish uchun mo'ljallangan korxonada ayni paytda 50 nafar yosh ish bilan ta'minlangan bo'lsa, to'la quvvat bilan ishlay boshlasa, yana 40 nafar fuqaro ish bilan ta'minlanadi. Safarimiz shuni ko'rsatayaptiki, Navoiy viloyatida prezidentimiz tomonidan xalqparvarlik yuritilayotgan siyosatini bevosita natijalarini yaqqol ko'zga tashlanib turmoqda. Mana G'azg'ontepa, Marmarobod shaharlarining qurilishi, tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlar sharoitlarini, yangi qabul qilingan soliq kodeksi bilan bog'liq bo'lgan masalalar, bularning barchasini biz tadbirkorlarning o'zi bilan muloqot jarayonida bevosita guvohi bo'ldik. Mana yana bundan tashqari mamlakatimizda so'nggi 5 yil ichida juda ijobiy bir o'zgarish sifatida olib borilayotgan ma'rifat siyosatini, ma'rifat islohotini amaliy natijasi sifatida mana biz bugungi qadamjoni ziyoratida ham ko'rib o'tdik. Shulardan kelib chiqib biz qonunchilik palatasi, parlamentda olib borilayotgan ishlarni barchasini prezident tomonidan olib borilayotgan insonparvarlik siyosatini qonunlarda aks etishi, ularni bevosita amaliyotga joriy qilinish nuqtai nazaridan doimo joyiga chiqib aholi bilan, tadbirkorlar bilan muloqot jarayonida muntazam nazorat qilib borish, ularni amaliyotga joriy qilinish bo'yicha mavjud bo'ladigan kamchiliklarni, yuzaga keladigan kamchiliklarni yo'lma-yo'l bartaraf etib borish uchun barcha ishlarni amalga oshirishga qarorlaymiz. G'ozonda toshtaroshlik maktabi rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan ustalardan biri Tohir Rahimovdir. Uchrashuv davomida hunarmand o'zining ish faoliyati va kelgusi rejalari bilan o'rtoqlashdi. Shuningdek, yoshlarga toshtaroshlikni o'rgatish, ish o'rinlari yaratish borasidagi tajribasini ommalashtirishdagi amaliy ishlar e'tirof etildi. G'ozon shahridagi mazkur tikuv-trikotaj korxonasi joriy yil boshida ish boshlagan edi. Mehmonlar shaharchadagi Navoiy barakachevarlari mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli ushbu tikuv-trikotaj majmuasi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar. Umumiy qiymati 1.7 milliard so'mlik ushbu majmuada 100 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Ishchi guruhi bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati va eksport salohiyati, mavjud muammolari bilan ham yaqindan tanishdi.
Pandemiya kasalliklariga qaramasdan karantin qoidalariga rioya qilgan holda to'xtaganimiz yo'q. Maxsus kiyimlar ishlab chiqaryapmiz 3 xil turida. Hozircha yengilidan boshlaganmiz. Tikilayotgan mahsulotlarimiz Rossiyaga eksport qilinadi. Shohimardon tarixiy yodgorligi qadimiy tarixiy maskanlardan biri bo'lib, Ozon qishlog'ida joylashgan. Tepaliklar orasidagi ushbu ziyoratgohning havosi toza va fayzli maskandir. 2020-yil 6-may kuni yoqqan kuchli yomg'ir natijasida ziyoratgohning yon devori jiddiy talofat ko'rib, ichki qismi suv bilan to'ldi. Ozon aholisi hududdagi tadbirkorlar hashar yordamida ziyoratgoh devorini qaytadan ta'mirladilar. Muloqotlarda bu kabi tarixiy qadamjolarni asrab-avaylash, madaniy merosimizni kelgusi avlodlarga yetkazish bo'yicha zaruriy vazifalar belgilab olindi.